Ассалому алайкум, кадрдон мухлис. Сиз билан ҳар доимгидек сиз севган ва сиз кутган канал Турфа Оламнинг. Бугунги сондаги ролигимиз оркали биз сизнинг эътиборингизга бир-бирини такрорламайдиган энг кизикарли маълумотларни тақдим киламиз. Мархамат, тамоша қилинг. Bir paytlar buni eshitgansiz. Titanik kemasini loyihasini chizganlar bu kemani hatto xudo ham cho'ktira olmaydi degan gapni Londonning bir qancha gazeta va jurnallari muxbirlari bilan bo'lgan uchrashuvda baralla ovozda aytgan. Xuddi shu xudo ham cho'ktira olmaydi degan gap eslab qoling. 1912-yilda Titanik yo'lga chiqib, to cho'kib ketgunga qadar Britaniya radiolarining bir nechtasida efirda ketib turgan. Endi shu gap bilan bog'liq o'ta hikmat fakt. 1912-yilning 14-aprelidan 15-apreliga o'tar kechasi Titanik kemasi suv ostiga g'arq bo'layotgan paytda oldiniga palubadan yo'lovchilarni aniqrog'i birinchi klass boy badavlatlardan tashkil topgan oliy nasab yo'lovchilarni qutqaruv qayiqlariga chiqarib bo'lmagan. Ularning barchasi o'sha yo'lovchilarni birinchi bo'lib qutqarishga harakat qilayotgan ekipaj a'zolariga diqqat qiling. Mendan qo'lingizni torting. Biz hatto xudo ham cho'ktira olmaydigan kemada turibmiz. O'sha qayiqchangizga o'zingiz chiqavering degan ekan. Shunda Titanikdagi bosh nonvoy Charles Juffin katta sahnaga chiqib, yarmi muzlagan suv bilan to'lib bo'lgan Titanikdagi yo'lovchilarga: "O'rtoqlar, bu kema xuddi shu siz aytgan xudoning dargohiga ketyapti. Agar unga hamroh bo'lishni istasangiz bemalol, lekin bolalarni menga beringlar. Ularni ketishiga hali erta" degan ekan. Shunday qilib, o'sha paytda 33 yoshda bo'lgan nonvoy Charles Juffin juda ko'p kishilarni, ayniqsa yosh bolalarni muqarrar o'limdan saqlab qolgan. Charles Juffin 1956-yilda New Jersey shtatining Patterson shahrida 78 yoshida bu olamni tark etganini aniq fakt o'rnida taqdim qilib, so'nggi ma'lumotga o'tamiz. Ikkinchi jahon urushi davrida Adolf Gitler Sovet Ittifoqi radiosida ovozi hamisha kishilarni olg'a yurishga chorlaydigan Yuriy Levitan uchun mukofot e'lon qilgan buni bilasiz. Biroq Adolf Gitlerning butun urush davomida Levitandan boshqa yana bir kishi xuddi shunday haqiqiy dushmanlaridan sanalgan. U ham bo'lsa urush yillarida Parijda yashagan yevrey Adolfo Kaminski edi. Adolfo Kaminski, tasavvur qiling, nemislar tomonidan okupatsiya qilingan Parijdan 14 ming nafar yevreyni chiqib ketishiga yordam bergan. Qanday qilib deysizmi? Juda oddiy. Adolfo Kaminski qurshovda qolgan Parijdagi 14 ming nafar yevreyga shunday soxta hujjat yasab beradiki, e'tibor bering, bu hujjatlardan biri hatto Adolf Gitlerning qo'liga ham yetib boradi. Sababi Adolfo Kaminskining yasagan soxta hujjatlari fashistlarni bosmaxonada bosib chiqargan asl nusxadagi hujjatlaridan sifatliroq bo'lgan. Adolfo Kaminski haqida uning qizi Sara Kaminski 2009-yilda kitob yozganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, navbatdagi faktga yuzlanamiz. Bam Bam Bigelow nomi ostida wrestlingda professional sportchi hisoblangan Scott Charles Bigelow buni eshitmagan bo'lsangiz kerak. Wrestling bo'yicha 1987-yildan to 2000-yilga qadar faoliyat olib borgan va o'z davrida bir emas bir qancha olqishga sazovor natijalarga erishgan. Wrestlingga o'ziga xos uslub va yo'nalish kirita olgan va shu bilan o'z nomini mazkur sport turi tarixida qolishga erishgan Bam Bam Bigelowning katta sport bilan xayrlashishiga e'tibor bering. Uning insoniy xayrli ishi sabab bo'lgan. Endi fakt. Bam Bam Bigelow 2000-yilning iyul oyida o'zi yashaydigan Florida shtatining Hudson shahrida olovda qolgan uyning ichidan 3 nafar yosh bolani olib chiqadi. Keyin esa uning 40% tanasini kuyib ketgani bois yarim yilga qadar turli klinikalarda davolanadi. Uning tibbiy daftarchasiga yozilgan shifokorning xulosasidan keyin esa u sportni butunlay tark etadi. CNN agentligining muxbiriga bergan intervyusida qilgan bu ishidan hech qachon afsuslanmaydigan Bam Bam Bigelow 2007-yilning 19-yanvar kuni o'z uyida o'sha kuyishdan qolgan asorat sabab og'riqlarni daf qiladigan preparatdan vafot etgan.
Hozirgi kunda bir qator Gollivudning tarixiy janrdagi filmlarda ko'rsatiladigan Buyuk Britaniyaning Winchester shahridagi Winchester sabori aslida 11-asrda roman uslubida qurilgan va keyinchalik unga gotik uslub uyg'unlashgan. Lekin bu me'moriy obidani inglizlarga qo'yib bersang, 648-yilda Wessex qiroli Kenval davrida tamal tosh qo'yilgan deya siz u bizni ishontirishga urinadi. 1043-yilda Edward Ruhoniga anglosaksonlarning qiroli toji kiydirilgan mazkur sabor 20-asrning boshiga kelib, butunlay botqoqlikka kirib, yo'q bo'lish arafasida turadi. Shunda Winchester saborining umumiy fojiaviy halokatidan William Walker ismli g'avvos saqlab qoladi. Mana aniq fakt. William Walker 1906-yildan to 1912-yilgacha bo'lgan davr ichida, ya'ni 6 yil betoxtov har kuni bir o'zi qop-qora botqoqli suvga 6 soatdan sho'ng'ib, Winchester saborini botqoqlikka kirib borayotgan asosiga, ya'ni fundamentiga 25 ming kop beton, 115 ming dona beton tosh va 900 ming dona g'isht o'rnatgan holda uni mustahkamlanishiga va bugungi avlodgacha yetib kelishiga sabab bo'ladi. Keyin uning qilgan xizmatlari munosib baholanib, William Walker qirolicha Victoria ordeni bilan munosib taqdirlanadi. Biroq salkam 20 asrlik tarixga ega ulkan inshootga kuchi yetgan William Walkerni 1918-yilda ispan grippiga kuchi yetmay qoladi. Aniqrog'i, sabor xaloskori William Walker 1918-yilda aynan ispan grippidan bu olamni tark etadi. 1930-yildan to 1940-yilning boshlariga qadar, aniqrog'i 2-chi jahon urushining ovozi Amerika Qo'shma Shtatlariga yetib kelgunga qadar, mazkur mamlakatning qishloq xo'jaligiga asoslangan shtatlarida diqqat qilamiz. Kutubxonachi ayollar nomli xizmatchilar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Xo'sh, buni nimasi yangilik deyishingiz mumkin. Buning yangiligi shundaki, qishloq xo'jaligiga moslashgan shtatlar aholisi hech qachon dalasini yoki fermasini tashlab kutubxonalarga bormagan. Shu boisdan kutubxonalar, to'g'rog'i kitoblar ularning oldiga borgan. Bu paytlarda dehqonchilik va chorvachilik bilan kun ko'radigan shtatlarda kutubxonachi ayollar otlarda yurib, har bir fermerning uyiga o'zlari bilan birga kitob olib borib bergan. Bu bilan ular dalalarda yoki fermalarda ishlaydigan xizmatchilarni ham savodli bo'lishiga erishgan. Bu paytlarda internet bo'lganda bormi? O'sha dalalarda va fermalarda ham o'simliklar va qoramollarga ozuqa onlayn tarzda berilardi. Qarabsizki, biz hozirgi davrga yetib kelardik. Sayyoramizda tabiiylik yo'qolib ketmasligiga va keyingi avlod ham haqiqiy asal va haqiqiy sariyog qanday ta'amga ega bo'lishini tatib ko'rib bilishiga, yerdagi asalarlar sonidan da ko'pdan ko'p umidlar bog'lab, roligimizga yakun yasaymiz. Ishonamizki, rolig orqali siz uchun qiziqarli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan turfa ma'lumotlar. Xalos.